hal qilib olamiz. Men ko'zim bilan bir ko'rib olsam bo'ldi. Shirali Jo'rayev kelsin bu yerga. Mana, palvon tovoqlarimiz bosh. Jonabek palvon. Shirali Jo'rayev. Shahboz Po'latov. Keyin men qo'p ketdim. Men tovoq olishim kerak edi, deb yurmaylar. Bugungi to'y original holatda. Aytiladi, sotib beriladi. Yana katta palvon. Yana mabodo uzoqlardan tashrif buyurgan katta polvonlar bo'lsa, kelsin. Uzoqlardan kelgan polvonlar bo'lsa, uzoq yurtlardan, respublikaning boshqa viloyatlaridan tashrif buyurgan polvonlar bo'lsa ham kelsin. Jonibek. Va alaykum assalom. Yaxshimi xo'p? Jonibek polvon ham shu yerda. Xorazmlik Alisher polvon ham shu yerda. Shirali polvon keldimi? Shirali. Keladimi? Hurmatli o'rtoqlar, mana Sinovo qishlog'ida Shahrisabzdan Rustam Polvon degan ukamiz kurash yurardi. 31 oktyabr kuni kurash tashkil qilyapti. Katta kurashi bor. Sizlarni kurashchilarni o'sha to'yga taklif qilyapti. Rustam Polvonga ham katta rahmat. Botir Polvon, sizning raqibingiz kim edi? Umar Polvon, bu yerdan keling. Umar Polvon. Umar Polvon bilan mana Botir Polvonni olishtirib olaylik, keyin muhokama o'tamiz. O'ng qo'limda Umar Polvon. Sizga Jo'rabek. O'rtoqlar mana. Diqqat bilan eshiting, diqqat bilan quloq solasizlar. Nima bo'ldi Saf Polvon? Halol. Jaloliddin Polvonning zotini bering. Endi Jaloliddin Polvonni Isoq Polvon nima bo'ldi? Isoq. Isoq Ahmedov. Isoq bo'ldi, u bola o'zi tushungan bola. Isoq Polvon. Nimani tushuntiryapti? Isoq. Nima bo'ldi Isoq? Isoq. Nima bo'ldi? Halol zotini bering. Har bir narsaning hikmati bor. O'ziga o'zi javobini bersin. Maykasini hurmat qilaman. O'rtoqlar, mana o'ng qo'limda. O'ng qo'limda Xorazm viloyatidan tashrif buyurgan Alisher Yusupov familiya. Yusupov. Ya'ni men Xorazmcha aytolmayman. Yusupov Alisher. O'zbekiston terma jamoasi a'zosi. O'zbekiston sharafini og'ir vazn toifasida himoya qiladi. Endi birinchi raqamli desam bu ozgina nima bo'ladi? Judo kurashi bo'yicha Oltiboyevdan keyingi o'ringa turgan ikkinchi raqamli kurashchimiz Alisher Yusupov. Unga talab qilib chiqyapti bizni viloyatimizdan. Kasbi tumanidan zo'r polvon Qashqadaryo viloyat sharafini himoya qilib yuradi. Har doim kim bo'lishdan qat'iy nazar o'zini chiroyli kurashlarini namoyon qilib muxlislarga ega bo'lgan Jo'rabek polvon. Bu ikkalasini zoti 2 million 1 ho'kiz halollab kurashasan. Omin. Ikkalangni ham omadini bersin. Allohu akbar. Qara, ikkalangga Jo'rabek eshitolgan. Chiroyli standartga javob beradigan yaktakda chiqasizlar. Men sizlarga bitta zapas variant qilib qo'yibman. Men shunga kelmang. Davay tukam. O'rtoqlar. Endi bu polvonlarimiz o'rtada kurashib oladi. Shirali polvon keling. O'ng tomonga o'tib olasiz. O'rtoqlar. Mana ko'ryapsizlar, u super tovoq, u 8-chi tovoq degan gap yo'q. Katta zot. Zot, endi bilmayman, mana muxlislar qanaqa qabul qiladi? Qanaqa tartibda kurashadi? Bu polvonlar o'zini qanday namoyon qiladi? Shunga qarab ularning zotini hisob-kitobini chiqara olamiz. O'ng qo'limda Olimpiada o'yinlari qatnashchisi. Judo Samba kurashi bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi.
kuraş boyunca jahan şampiyonu Qashqadaryo viloyatimizda birinchi raqamli kurashchisi Shirali Jo'rayev chiqdi. Bitta olqishlar bo'lsin Shirali polvonga. Unga raqib Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan jonim ifodam. Samarqand viloyatidan tashrif buyurgan 90 kilo vazn toifasidagi birinchi raqamli kurashchi O'zbek milliy kurashi bo'yicha professor bu yigit. Hozir ijtimoiy tarmoqlar qiroli. Qayerga bormayin, mana shu Jonibek, Zohid, Shirali to'g'risida muhokama. 1 million 150 ming prosmotr bo'pti. Bir haftani ichida. Bu hammaga emas. Bir siyosiy masalani qo'ysan chi odam ko'rmaydi. Lekin shu mana shu polvonlarni kurashini 150 ming odam bir haftada ko'rishi bu juda yuqori natija. Talab qilib chiqyapti. Birinchi raqamli Samarqand viloyatining kurashchisi, ijtimoiy tarmoqlar quroli Jonibek polvon. Bu ikkalasini zoti 2 million bir toy. Ikkalangda ham omadingni bersin. Davlat standartiga javob beradigan chiroyli kimonda kurashdi. Shirali polvon 2 million bir toyga tashayapti. Shirali polvon bilan Jonibek polvon Samarqanddan. Qashqadaryodan Shirali polvonimiz Jonibek polvon bilan tashaydi bugun xudo xolasa. Omadini bersin polvonlar. Respublikamizni birinchi raqamli kurashchisi bilan lup bo'yi bilan tashlashadigan Shirali Jo'rayev. Unga talab qilib chiqyapti. Jonibek polvon. Jonibek polvon ham oxirgi paytlar shunaqangi o'zini ko'rsatib el ardog'ida. Qolaversa Samarqand viloyatining eng katta, eng ishongan polvoni hisoblanadi. Bu ikki polvonni o'rtasiga toy xonadan bir ob 200 ming so'm pul. 2 million so'm pul. Endi bu valyuta aytaverib men ham chalqib qolayapmanda hozir. Bir ob 2 million so'mga o'rtaga halollab kurashadi. Marhamat, Isoq polvon, siz qaysiga qarayapsiz? Omadin bersin polvonlarimiz. Isoq qarash kerak. Hali bu ikkala polvonimiz kurashmasdan turib sho'rik jiyanni nomidan 2 million so'm 100 dollar bo'ldi. Bitta sho'rik jiyanga ham qasaqlar bo'lsin. Bir toy 2 million 100 dollar bo'ldi. Ikkalangni ham omadingni bersin. Omadini bersin polvonlarimizni. Jonibek polvon bilan Shirali polvon Qashqadaryodan. O'rtaga kurashadi. Bizni oldimizga sizni emas. Hammaga bir xil to'g'ri. Yo, yo'lchaga bu masalani og'irroq. Isoq Ahmedov qaraydi. Siz Isoq polvondan o'tadigani yo'q. Isoq polvonga aql o'rgatishga meni ham haqqim yo'q. Ikkita jahon chempioni. Isoq Ahmedov bitta qarsaklar bo'lsa endi xohlaymizmi yo'qmi mana shu ikki polvonni bittasi yiqitadi, bittasi yiqiladi. Yo, bu ikkalasini demoqchiman, har qanaqa polvonni ikkitasi yiqitadi, bittasi yiqitadi, bittasi yiqiladi. Shuning uchun halol kurashadi. Isoq polvon yiqiladi. Shu yigitlarga ham bitta olqishlar bo'lsin.
Hazır kurashni tugatib uyga borsangiz, mana shu holatni biz Kuzixonni butun tarmoqlardan bemalol tomosha qilamiz. Baraka topinglar ekan. Jonibek polvonimiz Sherali polvon bir toy 2 million so'm 100 dollarga kurashga tushyapti. Xudo xolasa 2 polvonni ham omadi bersin. Qani kim kuchliroq, qaysi polvonga ovoz beradi? Qolgan kommentariyada yozasizlar. Uvoli ham, savobi ham bizga. Jonibek. Bos Jonibek. Ikki polvonga ham muxlismiz. Sherali polvon. Odam hurmatni bilish kerak, Sherali polvon, og'irroq bo'ling. Bo'ldi, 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 ey. Sherali gaplashmasdan ukam og'irroq bo'ling. Ortaklar, toy digelerden bitti taklif çıktı. Hazır maslahatlaşıp, kuraşın kuraşı uğrayla, filanın keyif alakası. Toy digelerden manşı İrkin Polvan'da muhlusları bırakken. İrkin Polvan az yine şu, nime buldu,
tushunmovchilik bo'ldi. Shu kamiz bizni to'ydan xafa bo'lib ketmasin degan ma'noda bitta kurashtirsak, meni o'zimam muxlisda bu balaga. Bega Erkinjon. Bunga Qashqadaryo viloyatidan ikkita nomzod bor, ikkita. Botir palvon kelsinchi. Botir palvon. Botirni meni o'zim taklif qildim. Botir bilan shuni bir qo'yaylik deb. Botir qani? Sherbek chiqasanmi Sherbek? Ya endi Botir qani Botir? Kurashasanmi Botir? Yaxshi, mana o'zi kelyapti o'z xohishi bilan. Botir bega kel. Endi bunda ukalar. Katta yaktakda davlat standartiga javob beradigan chiroyli yaktakda ikkalang bir xil imkoniyatda chiqasan. To'ydagilardan meni ko'zimda ham qo'nim bo'lmadi. Yerda ham birikta muxlis yigitlar bor ekan. Ikkalasiga mayli bitta zotni endi tarbiyadan topamiz bir joydan deb. Mana shu bir yosh yigitlarimiz o'zi tashkil qilyapti. To'g'ri? Endi o'rtoqlar Botir palvon charchadim ozgina. O'zi har kuni to'ydan boshim chiqmaydi. Men boshqa kun olishay deyapti. Bugun hech kimni bizni majburlashga haqqimiz yo'q. Alisher kimga bo'lsa chiqadi? Lekin Alisherni vazni kattada va. Jaloliddin. Kitoblik bizda uka. Jalol qani Jalol? Ha? Agar ko'yni tortsa Jaloliddin kesin. Endi Jaloliddin ham zo'r. Qashqadaryodan. Kesin Jaloliddin agar olishaman desa yaxshi zot qo'yamiz, olishtiramiz ekalar. Eshon bo'l, Sardor. Nima bo'lyapti? Belbog' kurashadi. Belbog' kurashmasa, bu kurashda tartib qoidasidan hech kim chiqib keta olmaydi. Agar belbog'da kurashmayman deb, nima? Menga qara Sardor. Sendan bir 15 kilo yengil bu. Men naborat aytyapti, u chiqmayman deydi desam, odammi? Bo'lasan, seni suroq bering. Ishon bu. Nima qilsin? 3 qul kurashadi, belbog' kurashadi. Boburjon sen innamay o'tir. Aralashma. Men qilsamman dedi, bet chiqtirmayapti. Ammo kan Jalol keldi, Jalol keldi. Jalol kel, Jalol kel. Ay, seni bugun omading chopdi shekilli. Kel qani, bu ham qaytmaydi. Bu ham bir to'yda bitta yiqitaman deydi. Boshqa to'yda olishaman deydi. O'rtoqlar, mana chiroqchidan sunnat palvon talab qilib chiqyapti. Chiqaman deyapti. Sunnat berdan keyin. Issiq palvon nazorat qiling, mana tep-tikka kurash kerak, mana Sherali palvon to'g'ri kurashyapti hozir. Jonibek sizlar bo'shashmang, tep-tikka kurash ekan. Jonibek ukam, tep-tikka kurash, tep-tikka yotib olib, oyog'iga quling tirab, bu xalq bugun bizga bu yiqilishni tomosha qilishga kelgan, yiqitishni tomosha qilishga kelgan xalqimiz. Sunnat palvon
Qashqadaryo viloyatidan talab qilib chiqyapti Erkin Polvonga. Oxiri shu ikkalasini kurashini bir tomosha qilmasak bo'lmaydigan bo'ldi. Mutuq ko'proq. Endi sen hozir bu bilan men belboq kurashmayman desang, xalqimiz zerikib ketdi. Kuchoqlashasan davom etasan. Endi shu o'zingdan bir 15 kilo kishina bo'laman, olishmayman, berib bo'lmaydi desang, odam uyalyapti, xijolat bo'lyapti. A bo'lmasa qo'lda tashlab nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hattoki tovoq savollarimizda kurashadi, bir olishadi. Nima bo'pti bu? Men o'ylab chiqqanim yo'q bu texnikani. Yo bu nima? Sardor Polvon. Sardor Polvon. Bitta sen to'g'ri bo'lib turib, hamma noto'g'ri bo'lmaydi. Kurashmaysanmi? Har bir endi. Bo'ldi, mayli, mayli. Yiqilish. Yo'q, yiqilmagan Polvon bormi? Sen yiqildim deb tan olyapsanmi? Bel olishdi. Kurash davay. Bel olishdi. Nima bo'ldi? Aylanın! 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 Aylanın!
Mahkam bu. Boldu boldu. Biz artık işe bu. Matematik edelim. Bolalar sürekli. Bugün tamaşabinlerimiz kelgan mana. Mana. Kurash qanday bo'ldi kurash? Charchamadingizmi? Mazza qildingizmi? Qanday bo'ldi? Hoş geldin Şerka.
Necha bilan tugadi mana ikki palvondiki ham. Rahmat hammaga.